To'xtang. Bugun biz juda bir negativ kontent tayyorlamaganmiz. To'yimizga oz emas, ko'p emas, 8 ga yaqin odam qatnashdi. Bu yaqinlashgan sayin qilinadigan xarajatlar oshib boryapti. Mana shu katta to'y qilishgan, o'sha o'rtog'im kreditga qilgan. Ular 6 oy yashab ajrashib ketgan, keyin kredit to'layverishdi chiqaryapti. Kim aybdor? Ota-onani o'zi aybdor birinchi. Vaholanki, farzandni o'zi ham aybdor. Menga farqi yo'q edi, chunki yaxshi ko'rganimni yerga tevadim. O'g'limizni bir marta uylanadi deb yaxshigina masbut qilishgan. Ming oila baxtli bo'lgan bilan halovat bo'lmasa, u baxtni odam his qila olmas ekan. Kim biladi, agar zam shunaqangi bir katta dabdaba kerak bo'lsa, qarz havola qilib bir nimalar qilganimiz hali ham to'lab yurgan bo'larmidik.